Ben bu un bilen batafsil şuğurlanıp geliyapman. Ali kelgüsü de koygan mahallelerim, başka tümallarıyam, ben ruhiyatlarını aldıramam. Bütün Xorazm bo'yicha, misol uchun, qancha un tarqatilyapti, qanchasi aholiga berilyapti, qanchasi bozorlarga chiqib ketyapti, buni aniqlaymiz. Bundan tashqari Xorazm viloyati aholisini dislokatsiya uchun 50 kiloluk un mahsulotlari 145 ming so'mdan belgilangan berilishi. Lekin bize bozor va boshqa do'konlarda 145 ming so'mlik unni 220 ming so'mdan sotilayotganligini ko'rib turibmiz guvohi bo'lib. Eğer Xorazmda dam mahsulatları işlep çıkarıcılar için un mahsulatlarını fakat dislokasiya için işlep çıkaradan bosa, onda bir kap un 145 ming so'mda belgilengen bosa, bazarlarda ya ki başka bir xüsusi dükkanlarda ne için 220 mingden satılıp durduyken şu halatlarını örgənişini gerek teşkilatlara yöneltirip verişini sorayım an. Hoppala. Eğer kimdir aralaşıp kimdir maşun arsalardan yiyip oturgan bosa, bana kafa bulmayla. Yani siz talep kılışı bilin. Bana şu ruhatını talep kılıyla. Eğer her biriniz manşur ruhiyatı talep kılsanız, ana öşende bana yurda oturgan firmalar korkadır. Tokta bu adamlar hak hukukunu düşünedigen buldu. Biz şimdi bunları elde bilmeyiz dedi. Selamun aleyküm, hürmetli yurttaşlar. Ana un. Un masalasi ham bugungi kunda og'riqli masala. Bu ko'proq e'tiborimizni tortadigan masala bo'lyapti. Buni o'zi 2 oy oldin bilgan ekanman shunaqa bo'lishini. Shuning uchun ham men oldindan so'rovnomalar chiqarib, mana shu hokimliklardan aholiga tarqatiladigan unlar bo'yicha dislokatsiyani ber deb so'ragan edim. Shahar hokimligi boshida mana bunaqa javob xatini konvertga solib jo'natdi. Faqat javob xati. Keyin bu masalani men yana qayta chiqib so'ragandan keyin ana bu ro'yxatini berdi. Aholining ro'yxatini. Urganch tuman hokimligi esa bermadi. Mayli endi buni baribir olamiz. Urganch tuman hokimligi mana 19-aprelda javob xati beryapti. Siz tomoningizdan jamoatchilik nazorati hamkorligini tumanda barcha mufiy raislari bilan ularga berilgan ma'lumotlar asosida amalga oshirishingizni bildiramiz, deyapti Anuruzov, Urganch tuman hokimi birinchi o'rinbosar ekan. Endi Navruzov, tuman hokimi o'rinbosari, mana sizga bu bir savolim qarang. Nimaga ro'yxatni bermayapsiz? Savol. Kimmi shunchalik ro'yxatni berish? Yoki biz bilib olamizmi? Aholiga qanchadan un berilishi kerak? Necha tonna un ketadi? Nimaga bermaysizlar uni? Nimani yashirasizlar? Mana bu ko'chadagi savdo majmualarida sotilayotgan unlar qayerdan kelyapti? Birontasini sertifikati bormi yoki birontasini don mahsulotlari bilan shartnomasi bormi? Davelskiy ishlatganmi uni? Yoki bo'lmasa ulardan sotib olganmi? Biz bunu bilamizki, bu o'zimizni Xorazm don mahsulotlari, shovat don, xonka don, bog'ot donda ishlab chiqarilayotgan unlar hammasi bu aholiga yetkazib beriladigan unlar bular. Lekin bu ko'chada sotilyapti. Men bejizga so'ramayapman bu narsalarni. Baribir ertaga men topaman buni. Baribir buni hammasini topaman deb o'sha aholiga birma-bir yetib borishini baribir ta'minlanishida o'zimni hissamni qo'shaman. Yurtdoshlar, men sizga bir narsani eslataman. Qarang, siz e'tiborli bo'ling. Hozir sizga mana shahar bir mahallasi misolida hisoblab beraman. Ya'ni olamiz Mashal mahallasi 6920 xonadon bor ekan. Aholi soni 6920 fuqaro yashaydi. Endi hisoblaymiz, qarang. 3 kilo 760 gramdan bo'lingan har bir fuqaroga. Bu bo'ladi 3 kilo 760 ko'paytiramiz 6920. Bu bo'ladi 26 tonna un. Endi qarang, 26 tonna unni bo'lamiz biz 50 kilogramga, 520 qop. Görüyorsunuz mu?
Bir ayda 26 tonna un berilishi kerak mana shu mahallaga. Lekin bizni qiynayotgan savollar bor. Bu un berilyaptimi o'sha mahallaga? Qani mashal mahallasi fuqarolari, agar bizni ko'rayotgan bo'lsangiz, ayting, qaysi birinchi oldingiz 3 kilo 700 grammdan un. Bu degani bir xo'jalikda 10 kishi yashaydigan bo'lsa, bu 37 kilogram un olish kerak. 10 kishi. Endi bu kami, endi ko'pi ham bor buni qarang ro'yxatda. Hozir ko'pini hisoblaymiz. Mana misol uchun 4 kilogramdan bo'lingan. Ashxobod mahallasi 4 kilogramdan. Har bir aholiga 4 kilogramdan. Bu degani bir xo'jalikda 5 kishi yashaydigan bo'lsa, demak siz 20 kilogram olishingiz kerak. Agar 10 kishi yashaydigan bo'lsa, 40 kilogram un olishingiz kerak. Lekin olayapsizlarmi shuni? Endi o'ziga to'q oilalar bor, o'sha o'ziga to'q oilalar bu unni olmaydi albatta, uni bilamiz. 4-aprelda bergan javob xatini qarang, Urganch tuman hokimi uni birinchi o'rinbosari Anavrozovni. Bu nima deyapti? Urganch tuman Obod mahalla fuqarolar yig'iniga Akmal Rahim MCJ tomonidan aprel oyi davomida 10 tonna un mahsulotlari ta'minotchi tomonidan aholiga tarqatiladi. Qani Urganch tuman Obod mahalla fuqarolari aytingchi 10 tonna un oldingizmi siz? Yoki mahalla fuqarolar yig'ini raisi ayting 10 tonna un tarqatdingizmi aholiga? Tumanda lekin 3,5 kilogram emas, tumandagi ro'yxat bo'yicha 2,5 kilogram. 2,5 kilogram, 2 kilogram, 600, 700 mana shunaqa bo'lingan tumanda. Har yerda har xil bo'lishadi. Mana bir hayron qoldirgan joyi bo'ldi-da, mana shu ro'yxatni qaraydigan bo'lsam, ta'minotchi tashkilot Fresh Trade Group Xorazm MCJ dedi bu ro'yxatda. Mahallalarni qarang. 20 bu yoqda. Tak, bu yoqda ham 30 38 mahalla Urganch shahrida. 38 mahallaga bitta tashkilot tarqatyapti. Endi bu tashkilotda kamida 38 ta mashina bo'lishi kerak. Yoki ja bo'lmaganda bir 10 ta mashinasi bo'lsa, o'sha 10 ta mashinasi bir kun unga, bir kun bunga tarqatsa bo'ladi. Lekin mana bir mahallani biz aytyapmiz, 26 tonna tarqatadigan bo'lsa, o'sha kichkina mashinasi necha tonna tarqatadi? 10 ortadigan mashina nari borsa bir 5-6 tonna, 6-7 tonna yuk ortishi mumkin. Unni. Undan ko'pini tarqata olmaydi. Lekin men mahallalar bilan ham gaplashyapman, mahallalarni aytishiga qaraganda haftada bir mana hozir aytaman sizga aholi soni bo'yicha hisoblab aytaman, mana shu 2700-2600 aholi yashaydigan mahallalar negizida men o'rgandim. Ular aytishiga qaraganda haftada 20 qop un berayotgan ekan. U 20 qop un kimga yetadi u? Endi biz aytsak de, şunu hükümet vermeye yaptım ya. Hükümet vermezse bu ro'yxatni çıkarmazdı. Endi hurmatli mana shu tadbirkorlar bir ozgina sal qimmatchilik paytida o'zimizni tiyishni ham bilishimiz kerak. Bular endi şu yeter. Unlar arzon payti odamlarni unga ihtiyoji kamroq payti ishlaydiganingizni ishladingiz bilamiz. Lekin endi bu yoqda endi sal tiyilishni biling, berish kerak uni xalqqa. Bu yerda endi shunaqa muammolar ham bor. Bilaman, bu hokimiyat bilan bog'liq. Transport xarajatim bor dedi, ta'minotchi, keyin tarqatadigan magazinchi, men xarajatim bor dedi. Hokimiyat bo'lmasa shu masalalarni yo'lga qo'yib berish kerak. Prezidentga, Vazirlar Mahkamasiga shunaqangi hisobotlarni beramiz. Go'yoki biz xalqni juda rozi qilib qo'ygandik. Hammasi zo'r. Un tarqatilyapti, yes. Yog'lar ham tarqatilyapti, yes qilinyapti hammasi. Shakar mana yaqinda tarqatilgan, u ham 1 kilogramdan berilgan aholi soniga 1 kilogramdan. Oldin biz mana aytdik bir holatni. 600 tonna shakar aholiga tarqatilgan,
Onu firma kılıp, bula çiriz kılıp, onun üstüden narxını çıkartmış eken bunu. Özü aslında 8400 somdan davlat narxıda birilgemiş eken. Bircasız. Lakin bula onu çiriz firma kılıp eken. Şimdi şunu üstlemesini bir çekkede koysak buladı ki. Transport harcayacağız her bir kilogramına bile 30 somdan köp mü müydü? Lakin onu her bir kilogramına yani 400 som koyasam mı? Şunun için yurttaşlar, ben her doyum etedigenim, biz akıllı buluşumuz gerek. Buraları yapı bilen yemez, bana şu kanun, kayda bilen yaşayışı örgünüşümüz gerek. Mahallenizde varıp unlu soru yapsız. Siz mahalle reisinden varıp un geldi mi, yok mu da soru yapsız. Bu yok, hali kemedi, kese haber veremem dedi. Lekin bana bu her ayının başında dislokasiya degan narsa bor. O'sha dislokatsiya bo'yicha bo'linadi. Siz shuni mahalladan talab qiling. Mahalla raisi sizni saylagan odamingizmi? Hokimiyatni oldidagi mahalla fuqarolarining vakilimi? Demak, u sizga o'sha ma'lumotlarni berishga majbur. Siz davlatning fuqarosimisiz? Davlat sizga imtiyozlarni beryaptimi? Nima uchun beryapti? Ya'ni siz soliq to'layapsiz. Jamiyat uchun o'zingizni foydangizni beryapsiz, shu davlatda ishlayapsiz, shuning uchun davlat sizga imtiyoz beryapti. Sizni bundan foydalanishga haqqingiz bor. Ya'ni siz talab qilishni biling. Mana shu ro'yxatni talab qilinglar. Agar har biringiz mana shu ro'yxatni talab qilsangiz, ana o'shanda mana yerda o'tirgan firmalar qo'rqadi. To'xta, bu odamlar huquqini tushunadigan bo'ldi. Biz endi bularni aldab bilmaymiz dedi. Keyin nima qiladi? Tashab ketadi, qochadi bu. Bundan foyda ko'rmagandan keyin kim ham tarqatadi deysiz? Nima shu tarqatayotgan tadbirkor foyda ko'rmasa sizga unni tarqatadimi, yetkazib beradimi? Yo'q albatta. Ko'chada yurgan unni qayerniki u? O'sha mana bu yerda o'tirgan 5000, 10000, 2000 aholi joylashgan mahalladagi fuqarolarning unlari o'sha. O'sha unlar shularga berilmaganligi uchun ko'chadagi magazinlarda sotilyapti. Qarang, narxi qanaqa bo'lib ketdi o'shani. Endi mana aytmoqchi bo'lganim, agar deylik biz shu unni mahallangizga kelgan paytda olsangiz, qarang, misol uchun 10 ta jon yashaydi bir oilada, bir oyga sizga 30 kilogram un beryapti. Siz uni arzon narxda olyapsiz. Narxi bo'yicha aytadigan bo'lsam, bir qop un 145 ming so'm. 50 kilogramlik bir qop un 145 ming so'm turadi. Lekin o'sha un bozorda 300 ming so'm. Nonni qarang, narxi qanaqa bo'ldi. 1500 so'm turadigan buxanka non bugungi kunda 2500 so'm bo'ldi. Shuning uchun siz talab qiling. Talab qiling, davlat ajratayotgan unni dislokatsiyasini ko'rsatmanga, har bir aholi soniga necha kilogramdan ajratgan, shu bo'yicha mana unimni berding. Yurtdoshlar, bir-biringizga yordam bermoqchi bo'lsangiz, imkoniyatingiz borlaringiz mana shu mahalladagi kam ta'minlangan kambag'allarga o'zingizni, uningizni bering. Siz borib mahalla fuqarolar yig'iniga ayting, meni oladigan unimni mana shu odamga bering. Haligi sizlarda daftarlaringiz bor tutadigan. O'sha daftaringiz bo'yicha o'zingizga yozdirasizmi, boshqa qilasizmi, lekin shu uningizni o'sha kambag'alga olib bering. Biling, agar siz shu ishni qilmasangiz, sizni ortingizdan ana bu tarqatayotgan tadbirkorlar boyiydi. Qarang, keyin nima bo'ladi? U bechora kambag'al o'zi uyiga unni yetkazib olmagani bir taraf bo'lsa, yetmagan unni bozordan qimmat narxda sotib oladi. Yana qaysi unni sotib oladi? O'ziga berilishi kerak bo'lgan dislokatsiyadagi unni tadbirkordan sotib oladi. Bu ta'minotchi ham tadbirkor. Ta'minotchi tadbirkor yana bir tadbirkorga sotadi. U tadbirkor esa sizga sotadi. Orada qancha minadi ustiga? 145 ming so'mlik un orada 300 mingga yaqinga aylanadi. Shuning uchun mana shu narsalarga biz e'tiborli bo'lsakgina bizni hech kim alday olmaydi. Mana undan keyin men o'ylaymanki, hammasi iziga tushadi. Yurtdoshlar, un masalasida keling, siz ham jamoatchi bo'ling, bizga yordam bering. Agar qaysi mahalladadir kimnidir huquqi buzilgan, un kimgadir berilmagan yoki kam berilayotgan bo'lsa, mana shu mahalla raislari men sizlarni shu bir to'g'ri yo'lga chorlab qolardim.
Siz ham bejizga rais emassiz, sizni ham hokimiyatdan ko'proq qo'rqishingiz sizga ertaga baxt top kelmaydi. Siz ko'proq xalqning rizqidan qo'rqing. Siz ya'ni xalq bilan bo'ling. Agar sizni mana shu ta'minotchimi yoki mana shu hokimiyatdagi kimdir unni kam berib o'zini manfaatiga ishlatayotgan bo'lsa, keling, menga soting shularni. Ayting kimligini o'shani. Mana shu deng, bu hokim norm bosari yoki bo'lmasa mana bu savdo bo'yicha xodimi, iqtisod bo'limi mana shu ishni qilyapti deb menga ayting shuni. Ayting, keyin men o'zim bilaman u bilan qanaqa ishlash kerakligini. Lekin siz aytmayapsiz. Ular yalla qilib yuribdi. Bechora xalqni rizqini olib. Shuning uchun mana shunaqa bo'lish kerak. Qurdoshlar, ertaga buni savol javobi bor. Men senga raislikni berdim. Shu qavmni boshqarish bilan bir. Mana shu mahalla raisi ham agar din tilida oladigan bo'lsak, qavmni boshqarish degan gap bu. Qavmga berilayotgan rizqni to'g'ri taqsimlab berish bu mahalla raisi sizning vazifangiz. Agar o'sha qavmga ajratiladigan rizqni o'sha tepada kimdir ajratayotgan odam kam beradigan bo'lsa, siz u bilan urushishingiz kerak, talashishingiz kerak. Xalqingiz uchun, mahallangizdagi fuqarolaringiz uchun talashishingiz kerak. Ana o'shanda sizga savob bo'ladi. Ana o'shanda ertaga Allohning huzuriga borganda ham tinch bo'lasiz. Lekin siz bilingki, buni yashirsangiz, ertaga gunohi sizning bo'yningizda qoladi. Yurtdoshlar, shuning uchun mana shu ma'lumotlar men bu un bilan batafsil shug'ullanib kelyapman. Hali kelgusida qolgan mahallalar ham, boshqa tumanlarga ham men ro'yxatlarni oldiraman. Butun Xorazm bo'yicha, masalan, qancha un tarqatilyapti, qanchasi aholiga berilyapti, qanchasi bozorlarga chiqib ketyapti, buni aniqlaymiz. Bundan tashqari, Xorazm viloyati aholisini dislokatsiya uchun 50 kiloluk un mahsulotlari 145 ming so'mdan belgilangan. Berilishi. Lekin bize bazar ve başka dükkanlarda 145 bin somluk unla 220 bin somdan satılayotganlığını gördürmüz güvahı bolu. Eğer Xorazmda dam mahsulatları işlep çıkarıcılar için un mahsulatlarını fakat dislokasiya için işlep çıkaradan bosa, onda bir kap un 145 bin somda belgilengen bosa, bazarlarda ya ki başka bir xüsusi dükkanlarda ne için 220 binden satılıp durduyken şu halatlarını örgənişini gerekli təşkilatlara yöneltirip verişini sorayım. Hoppala. Agar kimdir aralashib, kimdir mana shu narsalardan yeb o'tirgan bo'lsa, mendan xafa bo'lmanglar. Men sizlarga oldin ham aytganman. Kim bo'lishidan qat'i nazar, qayerdadir nima o'g'irligini aniqlasam, men uni ochaman, ko'rsataman. Chunki korrupsiyaga qarshi kurash shunaqa bo'ladi. Hatto kerak joyda o'zingnikini ham tutib berasan. Mana shunaqa bo'ladi. Shuning uchun yurtdoshlar, bu mani mahalla raisi qarindoshim, bu mani akam ekan, bu mani ukam ekan. Bu unaqa ekan, yoki hokimiyatdagi bittasi meni tanishim ekan deb yashamaslik kerak. Shu odamlarni biz o'rgatishimiz kerak. Bu davlat rahbari beryapti uni. Uni vazirlar mahkamasi beryapti uni hukumat. Bular ham biz ularga beryapmiz deb ularga hisobot beryapti, bilasizmi? Bo'lmaganda bu narsalar bo'lmas edi, dislokatsiya ham bo'lmas edi. Lekin bu yerda hisobotlar zo'r ketyapti u yoqqa. Hammasi berilyapti, boshqa qilinyapti deb. Lekin aslida biz mana ichida yuribmiz-ku. Kim olyapti, kim olmayapti? Sizdan kutib qolaman qani yurtdoshlar, bu jamoatchilik qanaqa bo'ladi? Degan o'zingiz ham befarq emasmisiz kelajagingiz uchun? Ko'ramiz, lekin bu masala og'riqli masala. Hammamiz vijdonimizni endi o'rtaga tashlashimiz kerak. Barchangizga rahmat. Hali xudo xohlasa keyingi ma'lumotlarimiz bilan yana siz bilan o'toqlashamiz va boshqa tumanlar bilan ham shug'ullanamiz. Rahmat.